Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerak edi. Xohlasangiz kattarog'i do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3 ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3 dan M4 dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vodovoz desangiz vodovoz bor do'stlar. Kran desangiz kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelmoqdi, kelyapti desalar do'stlar, BYD'ning hamma turidan bor do'stlar. Song Plus'dan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tentsiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desalar, xudo xolosa chotga qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashina ham do'stlar nalichida bor. Albatta murojaat qilinglar. Xo'p do'stlarim, 2014-yil ishlab chiqarilgan, sizlarga yana bitta akalar Nexia 2 mokri ekan. Kraskasi qanaqa buni? Ancha shilinganiga 40 kilogacha chiqdi. Xolosmi? Qolgan joyichi? Qolgan joyi. Do'stlar, qolgan joyi toza, orqa kreloga shilinganiga sochilgani. Yurgani qancha buni, aka? 160 ming yurgan, linonim qilingan, sidinya chexol, stoykalar ko'ryapsizlar. Ichki salon, orqa tomon, patolog, eshiklarini ham holat. Lux salon do'stlar. Qayerdagi mashina aka? Sons gibrid konditsionerlari bor, balonlarimiz GoPro. Do'stlar, 15 ekan razmeri. Oldichi oldi. Tozami? Tesha turib olaveradi. Motorga javobmi? Javob, javob. Motorga javob, rasxodlari yo'q. Nech pul deyapsiz buni? 7600 tushib beramiz. 7 ni pasi dangali, bitam bitmaydimi? Yurgani qancha buni? Bosib qo'ying. 7 ni pasiga bermaysizmi, aka? 71 ga bermayman. Yo'q-ku, berib yuborish kerak edi. Mana do'stlar, pollarning ham ko'rinishi holati, bu tomondan do'stlar, bu tomonga zara bor, ha, ko'rinishlari. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. 7100 bozorlikda berilmadi. Bankchi, bank. Bo'laveradi, kelishaveramiz. Bo'laveradi, bir 3000 bo'lsa chiqsa kerak-a bankchi. Nomerni ayting. 93-li 777-7902. Bo'ldi, aka. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Bo'ldi. Mokri svet 2014. Kraskasi qanaqa? Kraskasi 30% bor. Yurganichi? 200 ming yurgan, kraskasi 30% bor do'stlar. 7 polik. Eshik afshivka stoykalar ko'ryapsizlar, barlari bor. Mana sizlarga avtomashinaning holat ko'rinishi, patolog qismlari do'stlar, tonirovkalar qilingan, radnoylar va chiqib tushish joylarini ham holatlar. Murojaat qilaverasiz. Aka, motor, hadavoy, korobka. Kamchiligi yo'q mashinada? Kamchiliklari yo'q. Sons gibrid motor, gazlari bor do'stlar. Do'stlar, Mahmudjon kanalidan ko'pchilik so'raydi-ku, barcha mashinalarni ko'rsatdi do'stlar. YouTube kanalimizda chiqmagan, ulgurmagan do'stlar, boshqa mashinalarni karselon.uz saytida sizlarga ko'rsatamiz do'stlar. Qanaqa qilib kiraman deb ko'pchilik savol berishi mumkin do'stlar. Karselon.uz saytiga do'stlar, opisaniyada yozyapsizlar, mana qanaqa mashina kerak, shunaqa mashina degan gaplarni kommentariyada do'stlar, silka qoldirganman. Ko'k yozdi do'stlar, ustiga bosasizlar, o'sha orqali kirib borasizlar do'stlar. U yerda 3 til bor: o'zbek tili, rus tili, ingliz tili. O'zbekdan tanlab bemalol qanaqa mashina kerak bo'lsa, hammasidan do'stlar bor. 100% ishontirib o'taman do'stlar, YouTube'da ko'rsatmagan arzon mashinalarni karselon.uz saytida do'stlar ko'rsatib o'taman. Mana bu joyda do'stlar, qanaqa qilib kirish, qayerga yozish, hammasini ko'rsatganman do'stlar. Klassni bosib qo'yinglar, videoda davom etamiz. Obязательно kiringlar do'stlar. Rahmat hammaga. Banki bor, ha? Banki bor do'stlar, banki bor. Tayyor, pulini arzonroq qilib beraman bratishka deyapti. Yili nechchi edi? Kraskachi. Bor, kapot kriloda. Do'stlar, 2005, kapotda kriloda kraskasi bor. Lux konditsioner. Ye, qani buni tili? Tili yo'qmi? Ozingcha aka. Motorlari qanaqa aka? Motorlari zo'r, xudo xolasa. Hadavoy, korobka. Yurish turishda kamchilik yo'q, ha? Yo'q, xudo xolasa yo'q. Do'stlar, motorlari zo'r, yurish turishida kamchiliklari yo'q. Motor bro, 5 konditsionerlari bor. Balonlarimiz mana sizlarga ko'rinishi. Rus litri qanaqa shay bu litri? Litri yangi qo'ygan. Rus litri do'stlar, yangi qo'yganmiz demoqda, murojaat qilasizlar. Aha. Salonlari linonim, polik, chexol, bar. Dokument joy-joyda ashib. Dokumentlari joy-joyida do'stlar, xudo xolasa muammosi yo'q. Mana sizlarga chiqib tushish joylari, holat, patolog eshiklarimiz. Xo'p, avtomashinada umuman muammo yo'q ekan demoqda. Telefon qilasizlar. O'ng tomondan do'stlar choklari, chap tomondan mana sizlarga holati.
telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Tak, bankda necha pul bor, aka? 22 million 500 ming so'm bankda puli bor ekan. Shunda siz necha pulga berasiz? 2000 not beramiz, aka. 2500 kamini qilib beramiz, aka. Ikkini pastdach. Yo'q. Nomeringiz? 99 783 9207. Valla, ke bozoringiz bersin. Jannatim onam hamda davlatim otam. Asosiysi jonamozlarida jannatim onam hamda davlatim otam. Ushbu hadiyalarimizni musofirdan turib buyurtma bering. Arab tilidagi Qur'on kitob hamda o'zbekcha tarjimadagi Qur'on kitoblar, Zamzam suvlari, toshli hamda padarchining tasbihlari, shu va shunga o'xshash ajoyib islomiy hadiyalarni 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan insonlar uchun tayyorlab berish xizmatini tavsiya qilamiz. Buyurtma bermoqchi bo'lgan sovg'angiz 2 kishi uchun bo'lsa, 2 kishilik alohida to'plamlarimiz ham bor. Siz xohlagan rangingizda va xohlagan shaklingizda ajoyib o'ramlarga o'ratgan holatda uy manzilingizgacha bepul dastavka xizmati yoki pullik tabriknoma xizmatimizni tavsiya qilamiz. Do'stlar, 2015 bezgidravlik kraskasi qanaqa? Petnolari bor xolos, motor sons gibrid. Ko'rayotgan bo'lsangiz, avtomashinaning holati. Motorni rasxod yurgani qancha? Motorda rasxodlar yo'q, yurgani 200 ming. Hadoya korobkalarchi? Hadoya korobkalari do'stlar zo'r muammo emas. Bemalol telefon qilasizlar. Avtomashina salon do'stlar, ana ko'rishlar mumkin holatlarini. Sideniya, chexol, bar, stoyka, ichki salon, patolog qismlari do'stlar. Avtomashinaga mana bunaqangi pardalar qo'yilgan, muammo emas. Bemalol nur sug'orasi raklar va ballonlarimiz ham mana sizlarga. Akalar, tonirovka qilib qo'ygan, temir metan choklari ham mana sizlarga ko'rinishlari. Murojaat qilasizlar. Xo'p, aka, pulini qancha deyapsiz? 7000 dan o'tkazamiz. Do'stlar, 7000 kamini qilib beramiz pulini. 2015 petnosi bor. Yurganini bitta aytib qo'ying. Qayerdiki mashina aka? Shahardiki Zelenoy. Variantga berasizmi? Bank beraman. Bankni beramiz aka, shahardiki Zelenoy mustan ekan. Murojaat qilasizlar. Bozor qancha qildi? 6400. 6400 ga bermaysiz. Nomeringiz? 94381 11. Bo'ldi aka, bozorlar bersin. Xo'p do'stlar, bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Xudo xolasa telefon qilsanglar, chotki qilib avtomashinani kelishtirib olib ketaverasizlar. Murojaat qilamiz deganlar. Xo'p do'stlar, 2012 kraskasi qanaqa buni? Kapot sujoda petnoma, 2 kirlan yarmida orqa keladida kapot 3 ta joyda petnosi bor. Motor do'stlar 1.6 motor, konditsionerlari ishlaydimi shep? Ishlamaydi. Haliga nimasini quydirib olasizlar endi, nima deydi? Mana sa pena, bir narsasini. Xullas ko'rsatib olsanglar, radnoylar ishlayveradi. Yurgani qancha? 250. Motor hadavoy. Gidrokompensatorchi ovozi. Korobkachi. Zo'r. Ashaga gidrokompensatorchi. Qanaqa ovoz chiqadi ashuni? Tiqir. Tiqir, tiqir, tiqir deb. Ko'pchilik aytadi-da, senga bir so'ragan. Ha, shuda bir oldini. Buni to'g'rilasa bo'lami aka? Necha pullarga to'g'riladi uni? 5000 ga. Ha. Lekin zarari yo'q-a u narsan. Mana do'stlar, orqa tomonlarini ham ko'rinishlari, holati bemalol murojaat qilaverasiz. 1.6 luks konditsionerdan so'raganlarga avtomashina orqa tomonlari mana radnoylar. Bu tomondan ham ko'rinish choklari, o'ng tomondan holati bemalol murojaat qilasizlar do'stlar. Pollari ham holati. Puli 6300. Variant qachi? Barterchi. Do'stlar, barter bo'laveradi, variantga kelisha olmaymiz. To'lkan naqdga ukam demoqda. Yaxshi. Bemalol murojaat qilasizlar. Nomeringiz aka? 33li. 256 000 000. Birodarlar, bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Mana sizlarga 1.6 luks konditsioner edi. Kraska qanaqa? 50% kraskasi bor, 2012. Avtomashina tonirovka qilib qo'ygan. Motor sons gibrid. Do'stlar, gazlari bor. Podraniklari ham mana ko'ryapsizlar holatini. Yurgani qancha? Yurgani 700 000 yurgan radnoylar. Motor rasxod qanaqa aka? Hadoy korobkachi. Hadoy korobkalari zo'r, motorda rasxodlar yo'q. Balon 15 do'stlar. Sons gibrid motor, muammosi yo'q. Murojaat qilaverasizlar avtomashinaga. Sideniya, chexol, barlari bor. Afshipka, linonum, polik,
kichik hol do'stlar, ichki salon barlari ana sari ko'rinishi holat. Bemal murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketamiz do'stlar. Xo'p, bu tomondan ukam deganlarga mana sariga chiqib tushish joylari, ko'rinishlari holat. Telefon qilib aslan. O, mashina nima kamchilik bor aka? Ada voy korobka, motor drasxod. Qayerdagi mashina? Bitta shoper topsizlar bo'ldi, asakaning mashinasi, balonlarimiz do'stlar aytgandek 100 talik temir gaz. Ana ko'rinish holati. Choklarini ham deganlar choklari va bu tomondan ham holat ko'rinishi. Xo'p, necha pul bu? 5000 ozgina o'tib beramiz. 5500 do'stlar ozgina o'tib beramiz. Variantga berasizmi? Bankga beramiz. Bankga beramiz do'stlar, variantga berilmaydi. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Telefon nomer? 93 li. 412 7566. Bozor necha pul qildi buni? Allah'a bazar izi versin. Brodarlar, telefon kılığı rastlar, benim alakaya çıkıp hop getiyor rastlar. Hop, hürmetli akalarım, son strambler motor, 2003 yılı işlep çıkarılgan. Avtomaşine gazları bor akalar. Görüşürüm, gün halatını, yazları temir. Usitirlar ne kadar? Usitir yetişilmegen. Usitirlara dostlar yetişilmegen, butun. Dralikaları bor akalar. Motor, hadavoy, karotka. Rasxot yo'q umuman. Rasxotlari yo'q umuman, ham yo'q joy-joyda. Rasxotlarini ko'ryapsizlar holatini. Puli yengil 4000 kami bor. Balonlarimiz anasa. Puli yengil 4000 kamini qilib beramiz. Afshipkilar do'stlar, sijenichi xol, bar, tarpetka, patolog va stogarimiz anaslarga. Tanirovka qilib qo'ygan aytib o'tilgandek, bemalol murojaat qilasizlar. Xo'p, choklar ukam deganlarga chok qismlari. Pollari do'stlar, mana. Temir gazlari bor, old orqa butun pechat degan demoqda. Hammak bir kelishtirib minar menga, necha pul deyapsiz? 38 ga beramiz. Kamichi? Kam 38. Kam 38. 4 deyapsiz, 38. 4 deyapsiz, 38 ga beramiz. Nomerni ayting. 94lik. 651-0085. 651-0085. Do'stlarim, murojaat qilamiz, aloqaga chiqib olib ketamiz. Bo'laveradi, bozoringiz bersin. Sotildi mi bu? Sotildi mi? Yo, sotiladi. Necha yili? 17. Ta, yetyapsizlar. Uyga yetyapsizlar. 17 kraskasi qanaqa? 2200 bosilgan. 2200 bosilgan. Bo'lishi necha pul? 10 da jisa teparo. Yurgani qancha? 90 ming 190. 190 ming nomer ekan. 99 li 101 0360. Nimaga 17 kuzib bosilgan edingiz? Ammo tomi jiddat terakat evdi. Bo'ldi. Tushunarli. Do'stlar, murojaat qilasizlar, aloqaga chiqib ketamiz. JK 2 set. Gentra 10 dustiga hakalar sotiladigan. Hozirgi nomerga murojaat qilasizlar. Yo, aka. Arzon variantlaridan. 4800 arzon variantlaridan biri chiqdi degan. Yili 2009, Bru 5 konditsionerlari bor. Lux salon do'stlar, avtomashina badraniklari anaslarga ko'rinishi holati. Xo'p, konditsionerlari bor, aytib o'tilgandek, gidravlikalari, balonlarimiz. Yili nechchi buni? Aka? 2009. Kraskasi qanaqa dedingiz? Kraskasi bezakka sepilgan. Bezakka sepilgan. Motorda rasxot bormi aka? Ha? Rasxoti yo'q. Hadavoy korobkalarichi? Zo'r. Motorda rasxotlari yo'q, hadavoy korobkalari zo'r, do'stlar. Ko'ringlar holati. Ichki salon, patolog, stoykalarni ko'ryapsizlar, tonirovkalar qilingan va bu tomondan ham mana ko'rinishlari holati. Bemalol murojaat qilasizlar. Mana do'stlar, ko'rinishi, choklar. Bagajda ham bosinchi bitta ko'raylikchi. Avtomashina, temir gazlari bor, choklarimiz do'stlar, ko'rinishi holati va chap tomonda narsalarga holatlar. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Puli aka buni 4800 akalar o'tib beramiz. To'g'riga berib yuborasizmi shart? Achchig'ingiz chiqib qolsa? Bo'lmaydimi? Achchig'ingiz chiqmaydimi? Yo'q, yo'q. Bo'laveradi. Buning yili necha ekan? O'tib beraveramiz. Bu ham 2009 so'm. 2009 so'm stramlyor. Bank qilib bersiz kerak bularda. Chiqsa kerak bir 2000 bilan bankka chiqadi. Bankka chiqadi. Bu chaki 2000. Bu ham do'stlar 2009 so'm stramlyor. Avtomashina anasaning ko'rinishlari holatlari. Yurgani qancha buni? 488. 488 ming yurgan. Bo'laveradi. Kraskasi nima bo'ldi? Kraskasi saradan qaytgan. Saradan qaytgan. Motor, hadavoy, korobka,
suvagi butun. Suvagi butun. Motor, korobka, hadoy, hamma o'zor. Hamma o'zor. Yurish turishiga javob. Ideal holatda. Mashina ideal holatda yurish turishiga akalar javob demoqda. Balonlarimiz 15 razmerda tonirovkalar qilingan do'stlar. Mana sizlarga ko'rinishi holati. Ichki salon, patolog, choklari bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Xo'p, akalar. Mana Lux kondisioner, kondisioner chiqarib qo'ygan olib beramiz. Yurish turishiga gap yo'q aka, javob mashinaga. Mana do'stlar, balonlari yurish turishiga javob demoqda. Murojaat qilaverasizlar. Mana aka, oldin ham bitta ko'rinish. Buni pulini qancha deyapsiz? 4800 do'stlar, kami bor. Bu ham, u ham ikkita mashina bor. Sharti bir xil, 2000 atrofida pullar bo'lsa, bankdan pul olsak bo'ladi. Bozor qilmadim buni aka. Bozor qilyapti. Nech pul? 44 ming naqqa. Variantga bu 5 dan tepaga zo'rashyapti. Nomeringiz? 33lik. 33lik. 089 089 79 08 79 08. Do'stlarim, telefon qilasiz, mashina yoqqanmi, sotib ketaverasiz. Xohlang buni, xohlang narigini tanlanglarga. Bosinglarga. 90 million kapital bankdan kreditmi? Xo'p. 2.5 ming bilan chiqaveradi. 2500 kamini qilib berasizmi? Kami ham bor. Narxi 2500 dollar kami bor do'stlar. Bankda puli bor, shuni ham hisob ko'p qo'yinglar, agar 90 million bankda puli bor ekan. 5 yilga aka bankdagi puli. 4 yil kraskasi qanaqa buni? Kraskalari bor do'stlar, tekshirtirib olaverasizlar, ata kesib ulangan joyi yo'q. Muammosi yo'q. Yurgani chaki? 96 ming. Ha, sizlarga avtomashinani oltimon ko'rinishlari, holati bemalol murojaat qila olasizlar. Balonlarimiz do'stlar, balon holatlari. Avtomashina sedenya chihol bar. Akalar, Renault'un polik ichki holat. Pozitsiya bir so'raganlarga do'stlar, mana tarkotkalar ko'ryapsizlar, magnitofonlar holati, ichki salon patologlarimiz. Motor hadavoy, korobka qanaqa? Zakonni do'stlar, tonirovkalar qilingan. Va avtomashina bu tomondan ham mana sizlarga choklari, qo'shlari, patolog holatlar. Xullas, mashinada ulkan kamchilik yo'q deyapti. Bitta kam mashina kraskasi bor ekan. Hatto kraskasini ham tekshirtirib olaverasizlar, muammosi yo'q. Xo'p, bank, nima bank dedingiz? Kapital dedingizmi? Kapital bank ekan. 90 million kredit bergan ekan. Ana, akalar, ko'raverasizlar. Holatlari avtomashinaning. Xo'p, bu tomondan ham temir metan gazlari bor do'stlar. Choklarimiz ko'rinish holatlari, o'ng tomonlari ham holati. Bemalol murojaat qilasizlar. Aka qarang. Hozir buni kelishadigan bo'lsak, dokument qanaqa bo'ladi? Qanaqa prostoy davernost? Prostoy davernost beriladi. Prostoy davernostda yurib turadi, to'lab bo'lgandan keyin uziladi. Behijolat videosyomka qilib beramiz. Videosyomka qilib do'stlar, egasi behijolat, muammo emas, bitiradi demoqda. Banki mana hurmatli vatandoshlar, oyiga nech puldan aka? Necha kam 2 milliondan. 2 million 995 mingdan do'stlar. 4 yilga bir xil. 4 yildan keyin bu mashina 20 ming dollar olib ketsa ham, ashto 3 million turaveradi buni. Bo'ldi. Tunalli. Do'stlar, xullas 2 million 995 ming deta bir 270 dollar atrofida bo'ladi oyiga. Standart mana oylikchi ishlayotgan akalarimiz uchun zo'r imkoniyat o'sir bo'ladi. Glanis kelasizlar, mashina hisob ketaverasizlar, qolgandan ko'ngil to'qilinglar. Nomer 93lik. Hop, 788 0440. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Radnoylar murojaat qilaverasizlar.